Sotilgama qatgalaning birinchi qismi 17 sentyabr 2023 yil. Aka nech bilan qaytdi? 6400 ga bermadik aka. Yili nechchi? 2008-yil. Mana. Aka nech bilan qaytdi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 8 bermadik aka. Yili nechchi? 16. Telefon nomeringiz? 96 676 310. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Spark nech bilan qaytdi aka? 7000 ga. Yili nechchi? 14. Mayli aka. Barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining adminim O'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz Buxoro avtomobil bozoridan sotilgan va qaytgan avtomashina narxlarining birinchi qismi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 17 sentyabr 2023 yil. Bizning Sofir yurtdan yurib ko'rayotgan aka-ukalarimiz oltin boshlar zamon bo'lsin, oila va yaqinlar bariga sog' salomat kelishlik hammalaringizga nasib ro'zi aylasin deb qolamiz. Xo'p, sotilgan va qaytgan avtomashina narxlarining syomka jarayonlari bo'ldi. O'ylaymiz, sizlarga manzur bo'ladi. Xo'sh, arzonroq puldan qaytgan mashinalarni telefon nomerlarini olganimizda ma'qul bo'ladigan bo'lsa, telefon qilib ma'lumot olishlaringiz mumkin. Taklif berish bizdan, qaror qabul qilish sizdan. Xo'p, ko'rasizlar, ma'qul bo'lsa olishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, qani videoga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Endilikda Tashkent Motors kompaniyasi sizlarga o'z takliflarini beradi. Mana bunaqangi elektromobillar, yuk avtomashinalari, mikroavtobuslarni bemalol siz xarid qilishingiz mumkin. Sizga Xitoydan to'g'ridan to'g'ri yetkazib beriladi. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqa qilsangizlar, barcha savollaringizga javob olishlaringiz mumkin. Bek Buxoro kanalidan ko'rib xarid qilmoqchiman deganlarga chiroyli qilib skidkalari bor. Bek Buxoro kanalining Moskva va Moskva oblastida yashovchi obunachilar diqqatiga, kimni immigratsion kartasi to'lgan bo'lsa, Qozog'iston chegarasiga kirdi chiqdi qilish uchun bormoqchi bo'lsa, Suhrob akamizning xizmatlarini taklif qilamiz. Ko'rib turgan avtomashina bilan siz qiynalmasdan, komfort holatda bemalol borib kelishingiz mumkin. Xizmatlarimiz 100% sifatli va ishonchli. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, Bek Buxoro kanalidan ko'rdim degan mijozga chiroyli qilib skidkala qilib beriladi. Suhrob akamiz o'zimizni Buxoroning farzandi. Promokod Bek Buxoro. Aga sotildim, qaytdim, assalomu alaykum. Nechiga sotildi? 4.5. Yil nechchi? 2009. 2009, barakasini bersin. 4.5 sotildi, 2009-yil Nexia 2. Davas sotildim, qaytdim aka. Qaytdi. Nechidan qaytdi? 9100. 100 dan? Yil nechchi? 23. 23. Shot spravka 9100 dan qaytgan. Mana. Kobalt sotildim, qaytdim aka. Qaytdi. Nech pullardan qaytdi sir bo'lmasa? 14.4. 23. Mayli. 23-yil 14400 dan qaytgan. Kobalt. Assalomu alaykum. Sotildim, qaytdim, yaxshimisizlar? Qaytdi aka. Nech bilan qaytdi? 2018 71 ming urgan. 9300 savdo bo'ladi. 9300 ustiga qo'shilsa ketadi. Telefon nomeringiz? Qulog'im aynan aka, Alloh tashayilla aka. Telefon nomer? Yo'q, aytdim. Kerak emas, ha? Yo'q, telefon qil, bezovta qilamiz. Aha, mayli aka. Aka Spark sotildim, qaytdimi? Qaytdi aka. Nechidan qaytdi? 7.5 dan. Yil nechchi? 14. Aha, telefon nomer aytsangiz ayting. 91-444-66-22. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Mayli aka, salomat bo'ling. Xo'p. Aga sotildimi, qaytdim, assalomu alaykum. Qaytdi. Nechidan qaytdi, assalomu alaykum? 608-ga berilmadi. Yil nechchi? 15. 15. Lyuks konsan. Telefon nomeringiz ayting. Yura bering. 97-lik 325-55. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Mayli aka. Nexia 2. Xo'p. Aka, mati sotildim, qaytdim, yaxshimisiz? Qaytdim. Nech puldan qaytdi, to'g'rimi? 3400 dan. Yil nechchi? 9 konsan. Telefon nomeringiz? 99-743-47-79. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar, kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, Matiz. Xo'p, Nexia birdan so'raymiz. Aka, sotildim, qaytdimi? Nechi pulni ko'rdi, bermadingiz? 5100 ni ko'rdi, berilmadi. Yil nechchi? 2008. 2008. Bu bizani Bek Buxoro kanalimizga chiqadi, aziz obunachilar. Nexia 1. Stalnoy. Jendradan so'raymiz. Aka, sotildim, qaytdim, Jendra. Qaytdi. Nech pul ko'rib ko'rdi, berilmadi? Ko'rmayapti. Narx bermayapti. 23 yo spravka. 14.5 dedingizmi o'zlaringiz? Yo, 15mi? 14.8 aytildi, ha? 14.800 aytilgan. Assalomu alaykum. Nech pul savdoni ko'rdi, bermadingiz? 4800 bo'ldi, bermadi. Yili nechchi? 13. Telefon nomeringiz? 94lik. Ayting. 943 33 31. Qaysi tuman? Rometan Qo'rg'on. Rometan Qo'rg'onni mashina. Mayli aka. Davay. Salomat bo'ling. Mana o'zimiz obunachi Rometan Qo'rg'onlik. 900 ekanlar. Xo'p, Nexia birdan so'raymiz.
Aga sotildim qaytdim yaxshi. Nechidan qayt? 5200 dan yil necha? 5700. 5700. Yil necha? 2008 telefon nomer. 99 367 4016. Davay, kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Nexia 1. Sotildim to'yo qaytdimi? Nechidan qaytdi? 4.5 yil necha? 5. 2005 yil 4.5 dan qaytdi. Mayl to'g'ri. Mana, labocha. Aga 3200 dan qayt yil necha? 6200 dan. 17-chi telefon nomer. 645 015. Kodu nechilik? 91 lik. Davay. Mana 6200 dan qaytdi. Aga sotildim qaytdim assalomu alaykum. Qaytdi. Nech bilan qaytdi? 900 bilan qaytdi. Yil necha? 15. Telefon nomeringiz? 91 lik. 406 67 17. Davay. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqsa jentira mana. Aga sotildim qaytdim assalomu alaykum. Yo'q, yuravering. Sotildim qaytdimi? Nechidan qaytdi? 4700. 4700 dan yil necha? 2008. Telefon nomeri aytsangiz ayting. 97 792 79 22. Mana shu telefon nomerlar, mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. 90. Aga sotildim qaytdimi? Yo'q, yo'q, sotmadim. Nechidan qaytdi? 4009mi? 10-chi yil. Aga sotildim qaytdimi yaxshimiz. Nechaga sotildi? 4ga sotilibdi. 2009 bo'lish kerak. Sotilib qaytdim bu. Qaytdi. Nechidan qaytdi? 4700. Yil necha? 9-chi yil 4700 dan qaytdi. Aga sotildim qaytdim assalomu alaykum. Hech bilan qaytdi. 3000 dan yil necha? 96-chi yil Jiguli Radnoy. Aga sotildim qaytdim yaxshimiz. 5000 dan qaytdi. Yil necha? 2015. Telefon nomeringiz? 93 lik 477 307. 2015 yil 5000 dan qaytdi. Best. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Akamatsiz nechidan qaytdi? 4200 yil necha? 12-chi yil 4200 dan qaytgan. Qo'yib, jentra nech bilan qaytdi aka? 14300 yil necha? Pachka. 23. 14300 dan qaytdi. Qo'yib. Aka nech bilan qaytdi assalomu alaykum? Yo sotildimi? Bo'lmaydi. Ha. Yo, qaytdi. Nechidan qaytdi? 10.5 dan? 19. 19.5 dan qaytdi. Mexanik, ha? Ha. Telefon nomer aytingda. 97 830 090. Davay aka, mayli. Kimga ma'qul beradigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Qo'yib. Kobalt'tan so'raymiz. Aka sotildim qaytdim Kobalt. Qaytdi. Nech bildan qaytdi? 9000 yil necha? 15. 15. Telefon nomer ayting, yuravering. 99 lik. 546. 62 35. 2015 yil 9000 dan qaytgan mana. Aka sotildim qaytdim Nexia 3. Qaytdi. Nechidan qaytdi, yuravering. 5800 dan qaytdi. Yil necha? 2015. Telefon nomeringiz? 94 lik 516 99 34. Davay. Kimga ma'qul beradigan bo'lsa mana Nexia 2. Aka sotildim qaytdim yaxshimiz. Nech bilan qaytdi? 9700 dan qaytdi. Yil necha? 18. Mexanika. Mexanika. Telefon nomer ayting, yuravering. 93 lik 083 477. Davay. Kimga ma'qul beradigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar mana. Aka Nexia 2 sotildim qaytdim yaxshimiz. Qaytdi. Nechidan qaytdi? 6.5. Yil necha? 14. 14. Mayli aka. 14-chi yil 6.5 dan qaytdi. Spark sotildim qaytdim aka. Aka. Ey aka. Sotilib qaytdimi? Sotilib, dachasiga kirsam. Sotamiz aka, nech bildingiz buni? Davay, nech pul, nechidan qaytdi? 19 yil. 19, 17 qilindi. 17 qilindi avtomat. Telefon nomeringiz? 90 bilan 083 89 80. 18 bizga ketadimi? Yo'q. 11 dan ham bermaysizmi? Davay, metani bormi? Bor ekan metani. Assalomu alaykum. Aka sotildim qaytdimi? Yo'q, qaytdi. Nechidan qaytdi? 10.5 dan. Yil necha? Yil 13 avtomat 1.6 motor. Telefon nomeringiz? 97 292 69 09. Davay, mayli aka, salomat bo'ling. Mana. Nech puldan qaytdi aka? 3600. Yil necha? 9. 9, ha? 9-chi 3600 dan qaytgan. Aka Spark nech puldan qaytdi? 9200 dan qaytdi. Yil necha? Yil 19 mexanik. Telefon nomeringiz tezlashtiring. 90611 78 78. Davay, mayli aka. Xo'p. Lasetti nech puldan qaytdi aka? 8200. Yil necha? 13. Mayli aka. 13-chi yil 8200. Xo'p. Labo sotildim qaytdim aka. Sotildi. Nechiga sotildi? 4800. 4800 ga.